Hozir men sizga aytib beradigan top 5 ta faktni eshitganingizdan keyin bu kompaniyaga bo'lgan ishonchingiz aniq oshadi. Birinchi fakt. Unical birinchi bo'lib dizayn, samaradorlik va xavfsizlik bo'yicha 50 dan ortiq patentlangan original texnologiyalarni joriy qilgan. Ikkinchisi, kompaniyani kondensatsion qozonlari energiyani 109% gacha samaradorlik bilan ishlata olish bo'yicha Yevropada yetakchilardan hisoblanadi. Unical Yevropa, Yaqin Sharq, Osiyo va Afrika davlatlarida o'zining ishonchliligi bilan tanilgan premium brend hisoblanadi. Amerikadagi strategik hudud Pentagon va dunyoga mashhur brendlardan Porsche, Renault va Red Bull zavodlarida aynan Unical qozonlaridan foydalaniladi. 1972-yilda asos solingan bu kompaniya yarim asrdan ziyodroq vaqt davomida isitish sanoatini shakllantirib kelayotgan eng qadimgi innovatorlardan biri hisoblanadi. Unical haqida siz yana qanaqa faktlarni bilasiz? Albatta izohda yozib qoldiring. Ma'lumotlar foydali bo'lsa, like bosib, yaqin orada isitish qozonini o'rnatmoqchi bo'lgan yaqinlaringizga ulashib qo'ying.